Seni birodar jasading bor, nafsing bor, ruhing bor. Shu yerda insonni 3 ga bo'lamiz. Insonning jasadi bor, nafsi bor, ruhi bor. Shu uchalasining ichidagi eng glavnisi kim? Ya'ni siz bilan biz kim shu yerdagi eng asosiysi? Nafs. Jasad demayapsizlar, jasad kiyim. Xo'p, mana shuni aniqlaymiz. Hozir biz ruh deyapmiz. Lekin Alloh taolo Qur'onda inson zotiga xitob qilganda ruh deb xitob qilganmi, nafs deb xitob qilganmi? Astagfirullah. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila robbiki radiyatan mardiyya. Ey xotirjam, sokin jon, sen Alloh ato etgan ne'matlardan rozi bo'lgan va Alloh tomonidan sening amallaringdan rozi bo'lingan holda Parvardigoring huzuriga qayt. Alloh ruhga xitob qilyaptimi? Nafsgami? Ya ayyatuhan nafsul mutmainna, xotirjam nafs deyapti. Inson nima ekan? Inson jasad emas, aniq bu. Inson o'lgandan keyin chirib ketadi, Alloh taolo qiyomatda boshqa jasadga kirgizadi. Shu yerda savol bo'lyapti. Inson ruhmi, nafsmi? Darsimizni boshida aytdik. Man arafa nafsahu, arafa robbahu. Kim o'zini tanisa, keyin Robbisini taniydi. Biz ruh ekanmizmi, nafs ekanmizmi? İchimizdagi men degan narsa bu nafs deyiladi. Uni havosi bor. Havoi nafs deymiz. Nafsning xohishlari. Inson havoi nafsiga berilib ketsa, ya'ni nafsining xohishlariga berilib ketsa, nima ekanmiz biz? Jon ekanmiz. Mana shu nafs, jon deyotganda ikkalasini bitta tushuninglar. Mana shu bizning jonimiz, nafsimiz, ya'ni bizning asli zotimiz. Alloh taoloning buyruq va qaytariqlarining o'rni. Ana shu nafsimiz, jonimiz, ana shu zotimiz iymon keltiradi yoki kufr keltiradi. Ana shu nafsimiz, jonimiz, zotimiz shaqovatli bo'ladi yoki saodatli bo'ladi. Ana shu nafsimiz, zotimiz yo rozi bo'ladi, yo g'azablanadi. Demak, insonning asli zoti bu Alloh taolo yaratib qo'ygan uning nafsi. Ikkita odam to'ymaydi. Ikkita narsani quvigan odam to'ymaydi. Pul quvigan to'ymaydi, ilm quvigan to'ymaydi. Farqi nimada? Pul quvigan odam topmasa-yu aniq norozi bo'ladi. Endi topsa ham norozi bo'ladi, chunki oz deb norozi bo'ladi. Ammo ilm quvigan odam ilmi ko'paygan sari roziligi ziyoda bo'lib boradi.